Shunaqa qilib marketing maksimum dunyoga kelgan. Chortoqda ishlab yurgan paytimizda o'sha keyslarni to'plab, metodikalarni tuzib, O'zbekiston sharoitida qanaqa qilib bu instrumentlarni ishlatish mumkin, qanaqa qilib shu yo'q narsadan ustida marketing bo'limini tuzib, uni chiroyli boshqarish mumkin degan bir niyat bilan qilganmiz. Birinchi testlarni o'sha Hasan aka chaqirganlar. N-Factorda bir sinab ko'r o'zingni deganlar. N-Factor ham bir chiroyli istoriya. 2016-yil Ground Zero'da nimadan chiqqanman, как раз PMPdan chiqib, o'zbekcha kontentlar yo'q deb Hasan aka, Husan aka onlariga borib pitch qilganman. Agar shunaqa o'zbekcha kontentlar yo'q, men hali yoshman, payt 25 yoshman, men chiqib hozir gapirsam ozgina uyat bo'ladi, o'zimning hayotiy tajribam yo'q, uyalaman men. Lekin shuncha mavzu bor. 2013-yil UzReport kanali bilan biz UzBrand degan bir loyiha tayyorlagandik, lekin u efir yuzini ko'rmagan.